Воин bo'ladiki, bola otasiga qarab дух oladida. Man shu kishini ko'rsataman sizlar bilan hozir gaplashib ko'rsataman, yuringlar. Bormisiz? Alhamdulillah. Mana shu insonni taniysizlar, mana otam bo'ladilar. Mani воин im, mana shu kishidan olib, motivatsiya olib, har joyga to'xtab qolmaganman, alhamdulillah, bundan beri ham to'xtab qolmayman. Mani ko'rgan borgan paytlari menga motivatsiya berganlar. O'g'lim, san shuni bil, bu kulfatlar kulfat emas, bu o'ylovlaring o'ylov emas. Bizga eng katta kulfat deganlar payg'ambarimiz o'lganlari. Bundan boshqa bizga kulfat emas. San ko'chaga chiqib ketsang sevinasan, to'g'ri. U ham katta quvonch emas. Bizning quvonchimiz.